Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Sizlar bilan Mirjalol Cherry Terms avtosalonidamiz. Bugun sizlarga Tigo 7 Life komplektatsiyasi bo'yicha batafsil ma'lumotlar berib o'tamiz va videoni oxirigacha kuzatsanglar, qanaqa qilib xarid qilish mumkin va tannarxi o'zi qancha turadi? Shular haqida gaplashib o'tamiz. Qanunda boshladik. Tigo 7 Life 2026 restylingi keladigan bo'lsak, tannarxi 299 ming so'm turadi va siz hozirda bu mashinani foyda bilan, ya'ni 25 million foyda bilan xarid qilishingiz mumkin. Naqdga yoki umumiy tartibdagi avtokreditga ketdik. Faralariga keladigan bo'lsak, led qilib ishlangan, old oblisovkalarini ko'rishingiz mumkin. Ancha muncha o'zgarib chiqqan. Kapot o'rtasida 1,5 turbina, 140 ta o't kuchi yotibdi. Kapot o'rtasini ko'rishingiz mumkin bemalol. Mashinamizda endi bu taraflariga qaraydigan bo'lsak, balonlari 18 razmerdagi diskalari ham qoraytirib chiqazilgan. Ya'ni mashinani oq rang emas, masalan, qora rangini oladigan bo'lsak, xuddi qoraytirilgan, ya'ni Black Edition olayotganday his qilsangiz ham bo'ladi mashinani. Keling, sizga bakoylari o'zi elektronniy qaytadi. Повторительlari bor. O'zida uflaganingiz elektronniy qaytadi. Бесключевой доступ sistemasi mavjud mashinamizda. Laboylarga keladigan bo'lsak, laboylari обогрев funksiyasiga ega bo'ladi, ya'ni qisitib beradi va tomimizda oldin bo'lmasdi, ya'ni 312 million so'mlik Tigo 7 2025larida bo'lmasdi bu narsa. Panorama qo'shilgan bo'ladi. Narxi lekin arzon unga nisbatan. Keyin bagajniklariga keladigan bo'lsak, orqa taraflariga keladigan bo'lsak, orqa taraflari xuddi shu ko'rinishga o'zgargan hozirda. Bagajniklari elektropривод bo'ladi. Ochilishlari o'zi elektronniy ochiladi. Bagaj qismi anchagina kengaygan. Ko'rishingiz mumkin, bagajlari ham anchagina keng mashinamizda. Bu yoqda zapaskalari joylashgan bo'ladi. Mashinamiz bu joyida orqa kameralari joylashgan va oldin 3 ta parktronik bilan hozirda esa 4 ta parktronik qo'shilgan bo'ladi. Mana ko'rishingiz mumkin. 4 ta. Keyin ushbu Tigo 7 Life modelimizga bemalol qo'rqmasdan 92 benzin qo'ysangiz bo'ladi. Va yana shu narsani ta'kidlab o'tishim kerakki, mashinaga bemalol propan qo'yib foydalansangiz ham bo'ladi. Orqa qismiga keladigan bo'lsak, mashinamizga deflektorlari, orqa deflektorlari mavjud, podlokotniklari qo'shilgan bo'ladi va ko'p joylari kojadan ishlangan bo'ladi mashinamizda. Keling, unda bo'lmasa sizga mashinani ichki interyeri bo'yicha batafsil ma'lumot berib o'taman. Mashinamizni ichki interyeri xuddi shu ko'rinishga o'zgargan bo'ladi. Bu sidenkamiz elektronniy tepaga pastga bo'ladi. Elektronniy to'g'rilanadigan bo'ladi. 6 xil направленияda va obshipkalarni ko'rishingiz mumkin. Eshiklar o'zgargan, torpedkalarimiz o'zgargan va rul qismi deysizmi, tablos deysizmi, monitorlar deysizmi, anchagina o'zgargan bo'ladi. Keyin mashinamizda podlokotniklari oldin masalan cho'zilmaydigan edi, hozir esa podlokotniklari ya'ni uzayadi. Qo'lingiz uzunroq bo'lsa, bemalol o'sha narsa qulay bo'ladi va buni ochganimizda barimizda bizda холодильниги bor. O'zida stakanchik bo'ladimi, suv bo'ladimi solib qo'yasiz, o'zi sovutib beradi. Bu yoqda esa ko'rishingiz mumkin, elektron ruchnik qo'yilgan. Ruchniklar oson ko'tarib tushirishga avtoqo'ltiqlari mavjud. Gorni rejimlar tepaga, pastga farqi yo'q, ishlayveradi va 2 xil rejimda ishlaydi. Eko, sport rejimlari mavjud. Mashinamizda rul qismi podogref bo'ladi. 2 ta old sidenka podogref bo'ladi. Tepada lyuklarimizni ko'rishingiz mumkin va asosiy o'zgarishlar, masalan, ko'rishingiz mumkin, bu yoqda koziroklarida shunaqa led faralar, led chiroqlar ishlatilgan bo'ladi. Masalan, bossangiz, masalan, oq yoki sariq o'ziga moslab ishlatishingiz mumkin bo'ladi. Rulimizda cruise kontrollari mavjud, airbaglari mavjud. Masalan, iPhone bo'ladimi yoki masalan Android bo'ladimi, голосовой помощниклар ishlatsangiz bo'ladi. Ushbu knopka orqali yana nimalari desak, tablolarida ham ancha-muncha o'zgarishlar bor. Start stopda bo'ladi. Konditsionerlari ham xuddi shu joydan boshqariladi. So'ng o'chirib, yoqib, bemalol ishlatishingiz mumkin. Hozirda Tigo 7 Life mashinalarimizga arzon avtokreditlar va рассрочка tartiblarimiz mavjud. 1 yildan 4 yilgacha bor. Eng minimal boshlang'ich to'lov esa 25% dan boshlanadi.
Sizga mashina tushunarli bo'lgan bo'lsa yoki u bu narsalarni tushunmay qolgan bo'lsangiz, mana pastda nomerlarimiz bor. Bemalol telefon qilib bog'lanishingiz mumkin. Biz sizga batafsil ma'lumot beramiz. Yokida Xan-Sultan 5 da joylashgan, Xan-Sultan restorani oldida joylashgan yokida Agrobankning to'g'risida joylashgan Cherry Termiz avtosaloniga tashrif buyurib, batafsil ma'lumot olib ketishingiz mumkin. Xohlasangiz test drive mashinalarimiz ham mavjud. Mashinalarni haydab ko'rib, ma'qul kelganini xarid qilib ketasiz. Sizlar bilan bir javob bo'ldi. Cherry Termiz avtosalonida kutib qolamiz.